misollar ishlashdi davom etamiz chapter o'n to'rt funksiyalar mavzusining demak savollarini ko'rib chiqamiz birinchi savol demak funksiyalar mavzusida de? demak e qiymat ko'rib ko'rish orqali hamma misol ishlashimiz mumkin ya'ni x ga son berib ko'ramiz y yni qiymatini ko'ramiz ho'p misolni qandayligiga e qarab ishlayveramiz <gums>. oh, ho'p birinchi savolda he ta table above displays several points on the graph of the function f fin x y plane which of the following could be f of x demak nima hmm. ma'noni bildiradi mana shu uh, narsa qarang bizga funksiya berilgan bo'lsa y barobar qanaqadir ikki x qo'shilgan to'rt bo'lsin biz x ga 0 qo'yganda y nima kelib chiqadi x ga 0 qo'yganimizda y emas, 4 kelib chiqadi x ga 1 qo'yganimizda y bu holatda nima kelib chiqadi x ga 2 qo'yamiz 1 qo'yamiz 2, 2 2, ikki 4 ni qo'rsak 6 bo'ladi igrikni hisoblaypmizda bu mana bu y barobar to'rt igrk barobar olti bo'ladi keling iksga uchni qo'yib ko'ramiz x ga uch qo'yadigan bo'lsak olti y barobar o'n kelib chiqadi xuddi mana shu narsani mana bunaqa jaddal ko'rinishda beryapti ya'ni x de. y deyilyapti mana bunaqa qilyapti x ikga nol qo'yganmizda ygrigimiz to'rt chiqyapti ga bir qo'yganimizda ygrigimiz olti chiqyapti ga uch qo'yganimizda yimiz o'n chiqyapti hozirgi holatda bizni funksiyamizda mana shu funksiya mana shu funksiyani demak shunaqa jadval ko'rinishida ifodalashimiz mumkin bo'larkan bizdan mana buni topish so'ralgan yani, u qanaqa ko'rinishda deyapti mana shu teskarisini beradi bizga buni berib turing jadval tuzing dem bizga jadvalni berib o'sha jadval orqali funksiyaning berilishini toping deyapti nima qilishimiz mumkin ekan shunchaki mana bu qiymatlarni ga nol qo'yganimizda y ni yigirma chiqadigan bo'lsa to'g'ri bo'lib ketaveradi birma bir javoblarni tekshirib ketaveramiz umuman olganda buni ishlash usuli bor ya'ni nima bu boribir e, k plyus b deb x ga nol qo'yib bu yerda b bni yigirmaligini topib olishimiz mumkin hozircha e'tibor bermay turaylik agarda misol keladigan bo'lsa shuni ko'ramiz shunchaki hozir vaqtdan foydali unumli bo'ladi shunchaki berilgan qiymatlarni javoblarga qo'yib ko'rish orqali javoblar orqali topish osonroq bo'ladi bu funksiyalarga doir misollarni xo'p davom etamiz demak x ga nol qo'yganimizda y yigirma chiqishi kerak ekan a ni tekshirib ko'ramiz x ga nol qo'ysak y nol chiqyapti demak xato bo'ldi b ni tekshirib ko'ramiz x ga nol qo'ysak y yigirma chiqishi kerak hozircha mana bu qanoatlantir ana anaendiqaraymiz b ni tekshirib ko'ramiz x ga bir qo'yganimizda y yigirma bir chiqishi kerak ekan rostdan ham birga yigirmani qo'shamiz yigirma bir bu qanoatlantirdi ho'p hozir ana endi uchinchisini ham tekshirib ko'rishimiz kerak x ga uch qo'yganimizda y yigirma uch chiqishi kerak chiqyapti bu yerda bizda yigirma to'qqiz kerak b xato demak o'sha jadvaldagi hamma qiymatlarni qanoatlantirish kerak ekan ho'p sni tekshirib ko'ramiz x ga 0 qo'yganda y nima chiqyapti -20. xato bo'ldi demak uchta xato javobni chiqarib tashladik bitta to'g'ri javob qoladi d bo'ldi rostdan ham misol uchun ni qo'yib ko'radigan bo'lsak 3 ning kvadrati 9, to'qqiz to'qqizga yigirmani qo'shamiz 29 bo'lyapti davom etamiz ikkinchi savol demak ikkinchi savolda ko'p uchrab turishi mumkin bunaqa savollar ya'ni nima bizga ikkita funksiya grafigi berilgan bo'lsin misol uchnikkita funksiya grafigi koordinatalar sistemasida berilgan y barobar no qanaqadir y barobar no qanaqadir mana bizga misol uchun mana bu kubik funksiya tenglamasi taxminan mana shunaqa bo'ladi va bizga qanaqadir chiziqli tenglama berilgan bo'lsin mana bunaqa bo'lsinda bular nechta nuqtada kesishyapti bitta nuqtada kesishyapti demak mana bu kubik funksiyaning taxminiy grafik misol uchun y barobar x kub qo'shilgan e, olti x ayrilgan yetti bo'lsin umuman ayrilgan ho'p taxminiy beryapman hech qanaqa bu qanoatlantirmaydi hozir agarda rostdan ham ishlab ko'radigan bo'lsakda misol uchun k qo'shilgan yetti desak agarda savol berish mumkinda mana shu tenglamalar nechta yechimga ega deyish mumkin biz buni algebra usida ishlashimiz mumkin yoki demak geometrik usulda ishlashimiz mumkin algebra usulimiz nima bo'ladi shu funksiyalarni tenglashtirish orqali ya'ni mana buni bunga tenglashtiramiz nechta x chiqadigan bo'lsa shuncha yechim bo'ladi lekin geometrik jihatdan agarda funksiya grafigini chizadigan bo'lsak chizish mumkin bo'ladigan bo'lsa osonroq ularning grafiklari ya'ni funksiya sifatida qaraydigan bo'lsak ularning grafiklari nechta nuqtada kesishsa shuncha yechimga ega bo'ladi hozirgi holatda bitta nuqtaga yetishyapti demak bitta yechimga ega bo'ladi ana endi misolga qaytadigan bo'lsak demak nechta nuqtada kesishyapti demak mana bu jx funksiya mana bunaqa ko'rinishda bo'lyapti va fx x funksiya bunaqa mana bu yerda kesishgan mana bu yerda kesishgan va mana bu yerda kesishgan xulosa qilishimiz mumkin nechta uchta yechimga ega davom etamiz uchinchi savol demak uchinchi savolda funksiya grafigi berilgan agarda f a f uchga teng bo'ladigan bo'lsa a ning qiymatini toping o'zi mana bu f 3 degan ma'no nima bildiradi f 3 nima ma'noni bildiradi savol sizga bu x ga 3 qo'yganimizda y ning yoki bo'lmasa f funksiyaning qiymati nimaga teng bo'ladi farqi yo'q igrik yoki f deb tanlab olib ketaverishimiz mumkin ya'ni x ga 3 qo'yganimizda mana bu funksiyada y mos ravishda necha bo'ladi degan ma'noni bildiradi keling f 3 ni hisoblab ko'ramiz f 3 ning qiymatini birinchi hisoblab ko'ramiz f 3 ning qiymati nima degan? Yani. x ga 3 qo'yamiz mana x ga 3 ni qo'yganimizda mana mana ygrigimiz nima bo'ladi mana shu nuqta bo'lyapti to'g'rimi bu yigrigimiz nima bo'lyapti mana bu qiymat bo'lyapti demak igrigimiz nima bo'lyapti igrigimiz minus ikkiga teng bo'lar ekan mana shu minus ikki bo'lyapti to'g'rimi to'g'ri f uch ga uch qo'yganimizda ygrigimiz nima bo'lyapti hop kechirasiz biz xato qildik qayerdadirak yo'q hozir to'g'ri bo'lyapti rostdan ga uch qo'yganimizda mana man bunaqa parallel o'tkazamiz y ga y ni qayerdan bunaqa va o'tkazamiz o'sha kesishgan nuqta bo'lyapti mana shu grafikda mana shu nuqta qanoatlantiryapti to'g'rimi mana shu nuqtaning koordinatalarini ayting nima bo'lyapti uchyu minus ikki bo'lyapti ya'ni iksga uch qo'yganimizda minus 2. ya'ni mana bu f uchni bildiradi minus ikki ana endi bizdan so'rayapti f a barobar minus ikki bo'ladigan bo'lsa ani qiymatini toping deyapti a bu yerda bittasi uch bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa qarang mana bu yerda ham to'g'ri qanoatlantiryapti mana shu ham qanoatlantiryapti to'g'rimi ya'ni x ixsga mana shu nuqtani kordinatani ayting desa nima deysiz minus uchu minus ikki deysiz ya'ni ikga minus uch qo'yganda hammius ikki chiqishi mumkin ekan x ga uch qo'yganda ham ius ikki chiqihi mumkin demak bundan a barobar minus uchligi -like kelib chiqadi to'g'rimi grafik jihatdan a barobar minus uch b javob bo'lyapti minus to'rt bo'lmaydi sababi minus to'rt bo'ldigan bo'lsa mana bu yerga o'tib ketadi uning qiymati musbat birga to'g'ri kelib qoladi mana shu nuqta bo'lib qoladi agarda a ni o'rniga minus to'rtni qo'yadigan bo'lsak bu minus to'rtu bir nuqta bo'lib qoladi bizda esa minus ikki bo'lgan holat ya'ni mana bu f uch minus ikki chiqdi de. demak f a barobar minus ikki chiqdi de. demak ixni o'rniga de nechini qo'ysak minus ikki chiqadi yana minus uchni qo'yganimizda yana minus ikki chiqadi deb javob beramiz davom etamiz ikki nimada yo uch edi bu to'rtni ko'ramiz endi to'rtinchi savol demak funksiya grafigi berilgan x ning nechta qiymatida f x barobar uch qanoatlantiradi deb savol berilgan demak mana bu uch -tə n uchni tanlaymiz bir ikki uch va mana shu orqali shunday to'g'ri chiziq o'tkazib yuboramiz mana bunaqasidan o'tkazib yubordik qarang funksiya grafigini nechta nuqtada kesib o'tdi demak mana bu yerda bitta kesib o'tdi o'sha mana bu yerda kesib o'tdi va mana bu yerda kesib o'tdi va mana shu yerda kesib o'tdi ya'ni nima ma'noni bildiradi bu mana bu yerda bir ikki uch bo'lyapti demak ixga minus uch qo'yganimizda yimiz uch chiqadi degan ma'noni bildiradi mana shu nuqta mana bu nuqta x ga nol qo'yganimizda yimiz uch chiqadi degan ma'noni bildiradi mana shu nuqta x ga uch qo'yganimizda y uch chiqadi mana bu nuqta x ga to'rt qo'yganimizda y uch chiqadi degan ma'noni bildiradi bizdan so'ralgan x ning nechta qiymati bor o'sha x iksni qiymatida funksiya funksiya qiymati uchga teng bo'ladi demak nechta ekan bir ikki uch to'rtta qiymati bor ekan demak nima qilishimiz kerak ekan shunchaki mana bunday funksiya grafigini demak misol uchun uch deyapti uchdan parallel o'tkazib yuboramiz o'sha parallel o'tkazgan to'g'ri chizig'imiz funksiya grafigini nechta nuqtada kesib o'tsa shuncha yechim bo'ladi ho'p beshinchi savol for which of the following functions is it true deyapti ya'ni f minus uch bilan f 3 ning qiymati 1. ya'ni x ga 3 qo'ysak ham minus uch qo'ysak ham qiymati bir xil chiqadi deb. tekshirib ko'rishimiz mumkin minus uch qo'yganimizda bu 2 taqsim minus uch bo'ladi a 3 qo'yganimizda 2 taqsim uch bular teng bo'la ten olmaydi b ham xuddi shunday ya'ni bunga 3 qo'yganimizda minus, uh, uh, minus to'qqiz bo'ladi 3 qo'yganimizda 9 bo'lib qoladi minus uch vian to'qqiz teng emas ho'p d ni ham tekshirib ko'rishimiz mumkin X ga -3 qo'yganimizda 1 bo'ladi iksga uch qo'yganimizda besh bir minus 1 va 5 beshlar o'zaro teng emas ya'ni X ga -3 qo'yganimizda va X ga 3 qo'yganimizda bir xil qiymat chiqadigan bo'lsa o'sha funksiyani tanlashimiz kerak bu hozirgi holatda C javob bo'ladi bunaqa funksiyalarni biz juft funksiyalar deymiz ya'ni f minus x barobar f minus x barobar f x ko'rinishidagi funksiyalarni juft funksiyalar deb ataymiz juft funksiyalar odatda demak agarda algebra ko'rinish bo'ladigan bo'lsa ularning barcha darajalari juft darajalarda iatdi hozirgi holatda birdaniga s javobligini tekshirib ko'rishingiz mumkin edi k kvadrat umuman olganda o'sha juft funksiya nima ekanligini umuman demak xavotirlanmasdan bilmasdan esingizdan chiqarib yuborib shunchaki javoblardan tekshirib ko'rish osonroq funksiyalardi oltinchi savol the function f is defined by this formula demak f of x mana shu formula orqali ifodalangan deyapti va r kind of x g of x o'qilishini bilmayan f ikki x minus bir bo'lsa mana bu j ni toping deb so'ralgan bizdan. Xo'p, j 10 nima ma'noni bildiradi x'larni o'rniga ya'ni j x funksiyalarida mana shu funksiyadagi x'larni o'rniga 10 ni qo'yib yuborgandayin qiymatni toping nima qilamiz ikslarni o'rniga 10 ni qo'yib yuboramiz shunda j 10 bo'ladi bu bo to'g'rimi mana bunga qo'yib yuborsak nima bo'ladi 2 ni 10 ga ko'paytiramiz 20 bo'ladi f 20 ayirilgan bir bo'lyapti ya bizga mana bu f yigirmani qiymati kerak ekanda bu nima ma'noni biladi f k funksiyadagi kslarni o'rniga yigirmani qo'yib yuborgandagi funksiyaning qiymatini toping ya'ni f yigirma mana bu yerda funksiya berilgan mana funksiya o'shani o'rniga ikslarni o'rniga yigirmani qo'yib yuboramiz uch ko'paytilin yigirma qo'shilgan ikki oltmish ikki bo'lishini hisoblash qiyin emas ana endi j o'nni hisoblash uchun shunchaki mana bu f yigirmani o'rniga oltmish ikkini qiymatini qo'yib yuborishimiz mumkin oltmish ikki ayrilgan bir nima bo'ladi oltmish bir bo'lib qoladi demak oltinchi savol oltmish bir bo'ldi davom etamiz yettinchi savol yettinchi savol hech qanaqa qiyin emas shunchaki funksiya berilgan funksiyaning qaysidir qiymatini toping deb. ya'ni f minus to'rt degani iklarni o'rniga minus ni qo'yib yuborib hisoblash kerak qo'yib yuboramiz 16 qo'shilgan minus ning kvadrati bo'ladi taqsim ikki ko'paytirilgan minus to'rt hisoblash muammo emas minus o'n to'rtning kvadrati o'n 16 ga 16 ni qo'shamiz 32, ikki taqsim minus 8. o'ttiz ikkini minus sakkizga bo'lsak minus to'rt bo'lishini topish menimcha muammo emas davom etamiz sakkizinchi savol sakkizinchi savolda demak fk funksiya tenglamasi quyidagicha ax kvadrat qo'shilgan b bo'ladigan bo'lsa va mana bu qiymatlar berilgan bo'lsa ya'ni f nol minus ikkiga f bir uchga va f ikki o'n sakkizga bersa ya'ni mana bu jadval ko'rinishida mana bunaqa ko'rinishda yozib olsak ham bo'ladi shunchaki mana shu sí. jadval mana shu ma'noni bildiradi mana shu mana shu mana shu bo'lib ketdi ketdami ya'ni x ga nol qo'yganimizda funksiya qiymati menus 2 bo'ladi ya'ni mana bu yerga x ga 0 qo'yib yuboramizda funksiya qiymati minus 2 bo'ladi shunday bo'lsa f 3 ning qiymatini topib ber deb savol berilgan bizga Xo'p, nima qilamiz mana bu ikkitasidan foydalangan holatda mana buning qiymatini a va b ning qiymatini topib olishga harakat qilamiz demak x ga 0 qo'yamiz Demak, a ko'paytirilgan nolning kvadrati qo'shilgan b igrikga nima bo'lishi kerak ekan minus ikki bo'lishi kerak a ni nolga ko'paytirsak baribir nol bundan xulosa qilishimiz mumkin b barobir minus a demak bu funksiyamizning umumiy ko'rinishi qanaqadir x kvadrat ayrilgan ikki ko'rinishda ekan ya'ni b o'rniga minus ikki qo' mana bu yerda ko'paytirilgan a mana shu aning qiymatini topishimiz kerak ai qiymatini qanday qilib topamiz mana bundan orqali topishimiz mumkin bo'ladi f bir ya'ni x ga 1 qo'yganimizda e, funksiyaning qiymati uch chiqar ekan 1 ni qo'yib yuboramiz demak a 1 ning kvadrati ayrilgan aniqroq qo'shilgan b b ning qiymatini e mana bu yerda biz topib qo'ydik b barobar minus ikkiga teng barobar nechchi bo'lish kerak 3 bo'lish kerak bundan a barobar demak a ni 1 ning kvadratiga ko'paytirsak baribir 1 bar, Uh, va mana bu mis ikki bu yoqqa qo'shib o'tadigan bo'lsak 5 bo'ladi a ning ham qiymatini topib oldik demak bizga berilgan funksiyaning ko'rinishi 5x kvadrat ayrilgan bo'lish ko'rinishda bo'lishi kerak ekan bizda f uchni topishd nima qilamiz ikslarni o'rniga 3 ni qo'yib yuboramiz ko'paytirilgan 3 ning kvadrati ayrilgan ni 5 ga ko'paytiramiz 45, 45 beş, ni 2 ga ayoramiz 43 kelib chiqadi 43 degan javob C javobda bo'lyapti to'qqizinchi savol demak to'qqizinchi savolda f(x) funksiya berilgan x kvadrat ko'rinishda işte. agarda f s kichik s bo'ladigan bo'lsa c ning qiymatini topib yubor toping deydi. ya'ni mana shu funksiyada x ning o'rniga qanaqadir son qo'ysak o'sha sondan kichik son chiqar ekan o'sha sonni toping <laughs> ho'p nima qilamiz f topib olamiz birinchi navbatda f nima bo'ladi xlarni o'rniga s ni qo'yib yuboring bitta faqatgina x borl demak c kvadrat bo'ladi demak fc c kvadratga teng ekan demak bundan c kvadrat kichik s ko'rinishidagi işte demak mana shuni ishlashimiz kerak bo'ladi buni ishlashingiz uchun siz ee... qaysi mavzu bo'ladi oraliqlar usuli degan mavzuni bilishingiz kerak bo'ladi kanaldan izlab ko'radigan bo'lsak kelib chiqishi kerak biz hozir mana bu s kvadrat bilan bu qisqartirib yuborishga haqqimiz yo'q qisqartirib yuboraolmaymiz s kvadat ayrilgan s qilib bu yoqqa ayrish qilib o'tkazamiz E, va s ni qasddan tashqariga chiqarishimiz kerak s ayrilgan bir barobar kichik nol bo'ladi va buning nollarini topishimiz kerak nollari deganda har birini nolga aylantiruvchi sonlarni topishimiz kerak va sonlar o'qiga joylashtirishimiz kerak bo'ladi nol ber, va bir bo'l va mana bunaqa pilus minus plyus deb oraliqdagi ishoralarni aniqlashimiz kerak va bizda minus oraliq hisoblangani uchun mana bu oraliqni hisoblashimiz kerak ya'ni s noldan katta va birdan kichik oraliq kelib chiqadi nima uchun bu yerda tez gapirib yubordim siz baribir o'sha oraliqlar mavzusini bilmaydigan bo'lsangiz tushunish qiyin bo'ladi oraliqlar mavzusi alohida video kerak o'zi shuning uchun shunchaki ishlanishini tezgina ishlab qo'ydim sni nolu bir oraliqdaligini topib oldim rostdan ham javoblarga qaraydigan bo'lsak bu birdan birga bo'i qoldi bu bir yarim bu ikki bu hammasi birdan katta yoki teng a bizda esa nolu bir oraliq noldan katta birdan kichik bo'lgan son faqatgina a javob qanoatlantiryapti demak o'sha oraliqlar mavzusini izlab ko'rasiz kanalda davom etamiz o'ninchi savol deb demak if the graph of the function f has x intercept at uh -huh, y intercept at at aha y which of the following could define f demak qarang y barobar misol uchun x qo'shilgan olti k ayrilgan yetti bo'ladigan bo'lsada bu funksiya ksdan minus 6 va bu x dan 7 dan o'tishi aniq shu yerda qanaqadir mana bunaqa bo'lib o'tadi endi taxminiy grafik chizib tashladim ya'ni boshqa x tik ifodalar yana qanaqadir ifodalar bor shunchaki hozir bilishimiz kerak bo'lgan narsa mana bu yerda nolga aylantiradigan qiymatlarda kesib o'tadi ya'ni x ga minus oltini qo'ysak bu nol bo'ladi x ga 7 qo'ysak bu nol bo'ladi ha demak nolga aylantiradigan qiymatlarda x da osha nuqta emaknuqtxni kesib o'tishi aniq bo'ladi bizda aytyapti minus uch va ikkida kesib o'tadi deb aytyapti demak nima bo'lar ekan x qo'shilgan uch va x ayrilgan ikki ko'rinishda bo'lishi aniq bo'lishi aniq bo'lyapti va deyapti y at o'n ikki deyapti yintershep degani bu e, y intershep qanaqa topiladi y intershep topish uchun funksiyalarda demak shu mavzu bor ya'ni y intersepni ya'ni y o'qini -ok kesib o'tishni nuqtalarini topish -ta, uchun biz x iksga nolni qo'yib yuboramiz agarda aytyapti iksga nolni qo'yib yuborganimizda y o'n ikki -chi ekan demak funksiyaning umumiy ko'rinishi nima bo'lar ekan x qo'shilgan uch qanaqadir darajalar ekan shunaqa ko'rinishda bo'lar ekan va x'larni o'rniga 0 ni qo'yib yuborganimizda 12 chiqishi kerak demak bir o'sha shart birinchi o'rida x qo'shilgan uch ko'paytirilgan iks minus bo'lishi kerak ekan bu c va dni chiqarib yuboradi sababi u yerda x ayrilgan uch bo'lib turibdi qolgani a va b bo'ladi. tekshirishimiz kerak bo'lgan narsa x ga 0 ni qo'yganimizda y 12 chiqadimi ani tekshirib ko'ramiz x ga 0 ni qo'yamiz 9. 9 ni -2 ga ko'paytirsak minus a ham chiqib ketdi b ni ham tekshirib ko'ramiz x ga 0 ni qo'yamiz bu 0 ko'paytirilgan 3 nol qo'shilgan uch uch bo'ladi noldan minus ikkini ayrsak minus ikki bo'ladi minus ikkining kvadrati to'rt to'rtni uchga ko'paytirsak rostdan ham o'n ikki kelib chiqar ekan demak b javob bo'ldi davom etamiz ho'p o'n birinchi savol demak mana bunaqa so'ralgan fx va jx funksiyalarining ko'rinishi berilgan demak algebra ifodalanishi shuning qiymatini topish kerak nima ma'noni bildiradi birinchi biz bunaqa misollarni ishlashda ichkaridan boshlaymiz ichkaridan degani birinchi navbatda j ikkini hisoblab olamiz bu nima degan ma'no j x funksiyadagi ixslarni o'rniga ikkini qo'yib hisoblash kerak demak mana bu mana bu buyerga ikslarni o'rniga ikini qo'yadigan bo'lsak nima bo'ladi bo'laikkining kvarati ayilgan bir bo'ladi to'rtdan birni nardagan bo'lsk uch bo'ladi ha demak j iki uchga teng ekan bu degani f uchni topishimiz kerak ya'ni mana bu j ikkini o'rniga uchni yozib yubordik bu nima ma'noni bildiradi f x funksiyadagi ikslarni o'rniga 3 ni qo'yib yuborishimiz kerak 3 ning kvadrati qo'shilgan 1 bo'ladi to'g'rimi mana bu demak 9 ga 1 ni qo'shamiz 10 bo'ladi 10 degan javob 11 savolda C javobda ekan davom etamiz 12 savol 12 savolda demak the graph of the function f line segment AB shown in xy plane above for how many values of x ko'rinishidagi barobar s demak nechta qiymatda qanotlantiriladi, deyapti bizga xo'p, ya'ni x ga uh, qo'yib x uh, kga qanaqadir qiymat qo'yganimiz yo'q qo'yganimizda uning qiymati c bo'ladi deb c nuqta mana bu nuqta ekan nima qilamiz y mana bu nimani ifodalaydi y ni ifodalaydi ya'ni y dan c ni tanlaymiz mana shu nuqta bo'lyapti va x ga parallel qilib o'tkazib yuboramiz parallel o'tkazib yuboradigan bo'lsak mana bunaqa ko'rinishda bo'lyapti qaysi nuqtalarda kesib o'tdi mana shu nuqtada kesib o'tdi mana bu nuqtada kesib o'tdi mana bu nuqtada kesib o'tdi taxminan keling mana buni birda kesib o'tdi deylik

mana buni birda mana buni minus birda va mana bu yerda minus uchdan kichik minus ikki yarim deb qo'ya qolamiz mana shu bu nima degani xga bir qo'yganimizda yoki minus bir qo'yganimizda yoki minus ikki yarim qo'yganimizda funksiya qiymati ya'ni y barobar nechhi chiqadi s kelib chiqadi ya'ni mana shu mana bu yerdagi qiymat kelib chiqadi rostdan ham mana bu yerda yerksga birni qo'ysak mana bu qiymat ya'ni s kelib chiqadi iksga minus birni qo'ysak mana bu qiymat s kelib chiqadi iksga minus ikki yarim deb qo'yamiz taxminan mana shu qo'ysak mana bu s kelib chiqadi demak nechta qiymatida de bo'ladi uchta de, qiymatida deb de, javob beramiz bu Be, o'n ikkinchi savol edi o'n ikkinchi savol uch deb javob berishimiz kerak bo'ladi ho'p qaraymiz demak o'n uchinchi savolda de, demak fx funksiyaning jadval ko'rinishi berilgan demak nima degani de, xga minus to'rt qo'yganimizda f iriimiz uch chiqadi degan ma'no ya'ni mana shu f minus to'rt uch ikkalasi bir xil narsa ya'ni uchalasi deyishimiz ham mumkin ya'ni mana bu mana shu qism mana bu qism va mana bu qism hammasi bir xil ma'noni bildiradi ya'ni ixsga minus to'rt qo'yganimizda funksiyaning qiymati uch chiqadi ho'p buni har safar takrorlayapman shunchaki funksiyaning asosiy tushunchalaridan biri bu ana endi aytilyapti agarda j x funksiyamiz mana shunaqa ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa va j k funksiya barobar qanaqadir sakkiz bo'lsa kni qiymatini toping deb aytyapti keling mana buni mana bu jk k sakkizga teng a ya'ni sakkiz barobar ikki f x deb olamiz o'sha ning qiymatini topib olmoqchiman demak f x barobar nima bo'ladi to'rt kelib chiqadi ya'ni nima funksiyada shunday x qo'yib yuborish kerakki o'sha funksiyaning qiymati to'rt chiqadi ya'ni f x to'rtga teng bo'ladi o'shanaqa ni topishimiz mumkinmi mumkin mana bu uch bo'lyapti to'g'rimi keling unaqa qilmayman mana bunaqa ko'rinishda qilib qo'yaman ya'ni yo'q ha shunaqa to'g'ri bo'ladi funksiyaning qiymati to'rtligini tanlashimiz kerak biz x ning qiymati emas ya'ni funksiyaning mana biz chunki bizga f k to'rtga teng chiqdi demak f xs bu qataoga qaraymiz to'rtni tanlaymiz demak x uch ha demak x teng uch bo'lgandagina x teng uch e, bo'lganda nima bo'lyapti funksiyaning qiymati to'rt bo'lyapti demak biz x teng uchni topib oldik a f e, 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 uchni topib oldik ana endi ho'p ana endi qarang j k uchga teng ekan ya'ni j uch bo'ladi iklarni o'rniga uchni qo'yib yuborsak ikki f uch bo'ladi f uchni qiymati to'rtga teng ya'ni sakkiz bo'ladi a demak j uchimiz sakkizga teng ekan a bizda j k sakkizga teng ekan demak bunda xulosa qilish mumkin k barobar uchda b javob davom etamiz ho'p o'n to'rtinchi savol o'n to'rtinchi savolda nima qilamiz f o'n sakkizni topamiz f o'n birni topamiz va ikkalasini ayiramiz qaysi biri demak javob qanoatlantiradi f o'n sakkizni topamiz demak o'n sakkiz ayrilgan ikki ildiz ostida bo'ladi o'n sakkizni ikkiga ayorsak o'n olti ildizda to'rt chiqadi o'n oltidan ildizda to'rt chiqadi to'g'rimi ho'p o'n birni qo'yadigan bo'lsak o'n bir ayrilgan ikki o'n birdan ikki ayramiz to'qqiz to'qqizdan ildiz demak uch chiqadi demak f o'n sakkizni f o'n birdan ayiradigan bo'lsak bir chiqadi demak biz shunchaki f x funksiya topishimiz kerakki unga qanaqadir shu x ga qo'yib yuborganimizda bir chiqishi kerak ekan demak nima ekan fx 1 ga teng ekan a bizga fx degan mana bu ifodaga teng deb aytilgan demak iks 2 ikki ildiz ostida teng 1 bo'lishi kerak ya'ni biz teskaridan ishlaymiz. bizga fx funksiyasining qiymati berilgan biza o'sha x ning qiymatini topishimiz kerak demak bunda kvadratga oshirib yuboradigan bo'lsak 1 bo'ladi ix 3 kelib chiqadi demak x iksni o'rniga 3 qo'yadigan bo'lsak rostdan ham e, demak 3 uchdan ikkini ayiramiz 1 ildizda 1 1 chiqadi demak f 3 birga teng ekan demak f o'n sakkizdan f o'n birni ayrsak birga teng f uch ham birga teng demak a javob bo'ladi davom de. etamiz ho'p o'n beshinchi savol demak o'n beshinchi savolda funksiya berilgan y barobar ks bir qo'shilgan iks minus bir ko'rinishida berilgan keling funksiyaning aniqlanish sohasi degan tushunchani ko'ramiz aniqlanish sohasi degani bu inglizchasi e, nima bo'lardi range bu qiymatlar sohasi aniqlanish sohasi domain bo'lardi domain demak domain deb aytamiz bu degani x ga qanaqa son qo'ysa bo'ladi tamom boshqa hech narsa emas demak hozirgi holatda shunchaki x ga nima qo'yish mumkin emas bir qo'yish mumkin emas to'g'rimi x iksga bir qo'yolmaymiz agar x ga bir qo'yadigan bo'lsa ikki taqsim ikki taqsim nol ko'rinishida bunaqa bo'lishi mumkin emas to'g'rimi mahrajda nol bo'lolmaydi demak bu funksiyaning qiymat demak hech qanaqa grafigida x qanaqadir biru qanaqadir y ko'rinishdagi nuqta mavjud emas hech qanaqa unaqa nuqta mavjud emas javoblarga qaraydigan bo'lsak mana bu d javobda biru ikki bo'lib turibdida d de bo'lolmaydida demak not on the graph demak biru ikki bo'ladigan nuqta hech qachon mana shu grafikda bo'lolmaydi qolganlarini tekshirib ko'rishimiz mumkin ya'ni x ga nol qo'yganimizda rostdan ham bir taqsim minus bir bir bo'ladi bu qanoatlantiradi ikga minus bir qo'yganimizda e, nol taqsim minus ikki bo'ladi nol bo'ladi bu ham qanoatlantiradi ikga minus ikki qo'yganimizda demak minus bir taqsim uch demak minus bir taqsim minus uch ikkita minus pda so, okay. bu ham qanoatlantiradi demak not bo'lganligi uchun mana shu d qanoatlantirmaydi demak buni dn biz to'g'ri javob deb qabul qilamiz o'zi bu funksiya grafigida bu nuqta mavjud emas bizga not deb o'zi bekorga katta arflar bilan yozib qo'ymagan shunga e'tibor berish kerak deb o'shanda d de javobni tanlaymiz keling shu videoni ikkio to'xtatamiz keyingi o'n oltidan 25 beshga misonni ikkinchi qismda ko'ramiz